Yo, вообще alam qilib ketadi-da. O'yining yo'qligi uchun yokida o'ynolmaganing uchun emas. Sharoiting bo'lsa, ping muammosi bilan, o'yinga kirolmaslik muammosi bilan qiynalsang. O'zi o'yinga 1-2 soatga kiraman. Shunda obunachilar "Aka, lobbi o'ynaylik, lobbi o'ynaylik" deydi. "Yo, aka, o'ynolmayman" desam, ko'pchilik xafa bo'lib, "Kibr ekansiz" deb qoladi. Yo, akalar, o'ynash muammo emas. Menga farqi yo'q. Yutqizsam ham o'ynab qo'yaveraman, lekin o'ynolmasligim uchun emas. Pingni dastidan, sizlarni qilayotgan o'yinlaring dastidan yutqizavergandan keyin asab bo'lib qolaman. Sizlar o'yinga kirgandan keyin nima qilasizlar? Yutishga o'ynaysizlar. Men o'yinga mazza qilib o'ynash uchun kiraman. Yana "Поддержка qilinglar, поддержка qilinglar" deb shuncha video qo'ysam ham o'zi 70% odam obuna bo'lmasdan kuzatadi. Keyin akalar, shu videoni ko'rib, agar yoqadigan bo'lsa, bir dona like bilan obuna bosib qo'yinglar. Bekorga qayerdagi jipir-jipir videolarga ham qilyapsizlar-ku shu поддержка ni. Undan ko'ra поддержка so'rayotganlarga qilinglar. Saçlarına aşık olduğum bir kadın. Hardasan, sen hardasan? Ətrini hər gecə vurduğum qadın. Hardasan, de hardasan? Başımı dizlerine koyduğum kadın. Hardasan, sen hardasan? Her gece sesinle uyuduğum kadın. Hardasan, de hardasan? Senin için ben de darıxmışam can sevgilim, sen sevgilim. Saçları rüzgarda həzin dalğalı sevgilim, sen sevgilim. Bıraxaq hər şeyi biz, xahiş edirəm, vaxta demə. Sevgim təmizdir mənim, sevgimə saxta demə. Səninlə çəkdirdiyimiz şəkillər və hədiyyələr, şəkilləri silginən, hədiyyələri saxla demə. Dostlarım səni soruşur, deyir qayıtmayıb hələdəm. Deyirəm öyrəşmişəm xasiyyətinə, mən bələdəm. Aradan mesaj yazır, nə var nə yox, necəsən? Mən də bir salam yazıb nöqtə qoyub deyirəm belə də. Sən heç görmüsənmi bir yerdə ola xeyir və şər? Lirik bir musiqi olsun. Shu yergacha ko'rganlar bekor ketmanglar, sizlarga eng ishonchli akkaunt savdo, Windows akkaunt savdoni tavsiya beraman. Profilimdagi актуальный orqali o'tsangiz, hammasini o'zingiz tushunib olasiz. Men sizlardan поддержка so'radimmi? Ishonchli narsalar tavsiya berib ketaman, akalar.